Karantin vaqtida fuqarolarning og'irini yengil qilish, ularni ham moddiy, ham ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlash eng asosiy vazifalardan biri etib belgilangan. Mirobod tumani 3-sektor rahbari, tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i va faollari bilan sektor hududida ishsizlikni oldini olish, kam ta'minlangan hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar manzilli joylarga chiqib o'rganilmoqda. Aniqlangan kamchiliklar yuzasidan mutasaddilarga kerakli ko'rsatmalar berilib, muammolarni joyida hal etish choralari ko'rilmoqda. Fuqarolar ham o'z navbatida yaratilgan sharoitlardan mamnun. Masalan, prezidentimizning nimalari bilan hammasi bo'lyapti. Harakatlari bilan. Prezidentimiz ham bizni mana shu og'ir kunlarda va shunchalik mana bosh-bosh bo'lib turibdilar. Sizlar mana bizni qo'llab-quvvatlasin, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Mahalla faollari bilan birga hudud ko'zdan kechirilib, karantin qoidalariga rioya qilinishi qat'iy nazoratga olinmoqda. Sektor hududida joylashgan mahallalar kirish qismlarida nazorat maskanlari o'rnatilgan bo'lib, maskanda hududiy profilaktika inspektori bilan birgalikda mahalla ko'ngillilari ham faoliyat yuritishmoqda. Bu ko'ngillilar karantin vaqtida ishsiz qolgan fuqarolardan tashkil topgan bo'lib, ularga tegishli tartibda tuman bandlikka ko'maklashish markazi tomonidan oylik maoshlari ham ajratilmoqda. Sektor rahbari tashabbusi bilan vaqtincha ishsiz qolgan 22 nafar fuqarolar tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markaziga biriktirilib, sektor bo'ylab dezinfeksiya ishlarini amalga oshirishmoqda. Bu bilan fuqarolarning bandligi ta'minlangan bo'lsa, moddiy tomondan ham ko'mak bo'lmoqda. Sababi ularga ham oylik maoshlari ajratilmoqda. Mirobod SES tomonidan biriktirilgan holda har bir mahallaga o'sha ko'ngilli sifatida 3 oy karantin vaqtida mahallada atroflarini, mahalla hududlarini dezinfeksiya qilish uchun shu ish o'rnini yaratib berishdi va 1 apreldan boshlab buyruq chiqqan holatda rasmiy jihatdan ish boshladik. Oylik masalasi yaxshi, hammasi yaxshi hozirda. Mirobod tumanida pandemiya vaqtida fuqarolar osoyishtaligi, xavfsizligini ta'minlash bilan bir qatorda ularning ijtimoiy ahvolini yengillashtirish asosiy maqsad etib belgilangan. Bu birgina Mirobod tumani bo'yicha amalga oshirilib kelayotgan ishlar bo'lsa, Toshkent shahri bo'yicha jami 776139 ta oilalar mavjud bo'lib, shulardan 35444 tasi, ya'ni 4.5% oilalar yordamga muhtoj. 793 ta oila kam ta'minlangan. 8164 ta oilalar ijtimoiy himoyaga muhtoj. 8506 ta nogironligi bo'lgan oilalar, 2775 ta yolg'iz yashovchi keksalar, 3360 ta ishsiz oilalar hamda karantin sabab doimiy daromad manbaidan mahrum bo'lgan 11847 ta oilalarni tashkil etadi. Toshkent shahrining 3-sektorida 8044 ta yordamga muhtoj oilalar mavjud bo'lsa, barchasiga hozirgi kunda tadbirkorlar biriktirilgan. Sektor rahbarlari tomonidan xonadon daftarlari yuritilib, har bir xonadonga tarqatildi. Ularga plastik kartochkalar ochilib, oziq-ovqat mahsulotlari va moddiy yordam ko'rsatildi. Bu boradagi ishlar muntazam ravishda tegishli reja asosida tashkillashtirilmoqda.